Assalomu alaykum do'stlar. Siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda YouTube kanal ochishni o'rganamiz. Ya'ni kanalimizga nom berishni, kanalga banner qo'yishni, ya'ni yasashni, qanaqa videolar qo'yish kerak, obunachilar, prosmotr, like, comment, YouTube haqidagi qanaqa savollaringiz bo'lsa, nasib bo'lsa bugungi video darsligimizdan javob olasiz degan umiddaman. Do'stlar, birinchi qiladigan ishimiz o'zimizga savol berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ushbu kanalni nima maqsadda ochyapman? Agar maqsadingiz YouTube kanaldan pul ishlash bo'ladigan bo'lsa, maslahatim bu ishni bajarmay qo'ya qoling. Ya'ni vaqtingizni behuda sarflamang. Nimaga bunday deyapman? Sababi shundaki, agar ushbu ishingizni sevmasangiz, ya'ni blogerlik kasbini sevmasangiz, ko'pga bormaysiz. Keling bir kun qiziqasiz, keling ikki kun qiziqasiz, ha keling uch kun qiziqasiz, lekin to'rtinchi kun deysiz, bilmayman deysiz, tashlaysiz. Shuning uchun blogger bo'lish uchun ozgina sabr kerak bo'ladi, keyin vaqt kerak bo'ladi, keyin bizdan ijodkorlik kerak bo'ladi. Mana shu narsalar kerak bo'ladi. Asosiy mana shu uchta narsa. Birinchisi albatta sabr. Do'stlar, bizga nimalar kerak bo'ladi kanal ochish uchun? Bizga kerak bo'ladi internet eng avvalo, ikkinchisi kompyuter. Telefonda kanal ochishni maslahat bermayman, chunki telefonda YouTube'ni nastroykasi to'liq bizga berilmaydi. Shunchaki oddiy video yuklashimiz mumkin, videoga nom berishimiz mumkin, faqatgina telefon bilan kanal ochsangiz. Sizga maslahat beraman, bitta noutbuk, internet kerak bo'ladi, ya'ni agar uyingizda Wi-Fi bo'lsa, bu juda ham yaxshi. Keyingi qiladigan ishimiz, siz o'zingiz nimaga qiziqasiz? Mana shu narsa bizga eng muhim. Nimagaki, agar o'zingiz qiziqqan ish bilan shug'ullansangiz, oxirgacha borasiz. Agar qiziqmagan ishingiz bilan shug'ullansangiz, agar ko'pga bormaysiz, ya'ni 3 kun 4 kundan keyin ishingizni tashlaysiz. Shuning uchun birinchi qiziqqan ishimizni bilib olishimiz kerak. Keyin mana shu qiziqishdan kelib chiqib, kanalimizga nom berishimiz kerak bo'ladi. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz Google'da ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun hisob yaratish nusiga bir marta bo'lsamiz. Agar sizda rus tili yoki ingliz tili bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan tilni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xohlagan bir tanlab tilni tanlab, xohlasak rus tili, xohlasak ingliz tili, bu yerda bor. Men o'zbek tilida ko'rsataman. Bu yerda o'zim uchun kompaniyamni boshqarish uchun deb so'ralyapti, albatta o'zim uchunni tanlaysiz. Bu yerda ism so'ralyapti. Keling, Shahzod. Bu yerda familiya Azamov. Endi bu yerda foydalanuvchi, ya'ni MTRK, ya'ni email kiritishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda hozir menda avtomatikka o'zi A Shahzod 00 deb foydalanuvchi nomini kiritdi, ya'ni emailim nomini. Agar xohlamasangiz, buni olib tashlab o'zingiz xohlagan bir nom kirsangiz ham bo'ladi. Bu yerda esa eskizlar bor. Xohlasak Azam Shahzod 33 yoki Shahzod Azam 0 yoki Sazam 202, xohlagan bir shablon tanlasangiz bo'ladi. Bu yerda mayli shu holda tura qolsin, siz o'zingiz xohlagan nomni kiriting. Bu yerda parol so'ralyapti, misol uchun keling Shak 8 889 98 qilamiz. Ushbu kodlarni iloji boricha esingizdan chiqarmasligingizni maslahat beraman. Mana do'stlar, keyingi sinusiga bosamiz. Telefon raqam so'ralyapti. Telefon raqamingizni yozasiz, men ham o'zim telefon raqamimni yozaman. El pochta manzil ixtiyoriy deyilyapti. Yozmasangiz ham bo'ladi bu. Yilga 2000 yozamiz. Ya'ni tug'ilgan yilimiz, oyimiz, kunimiz. Jins tanlaysiz. Keyingisini ustiga bir marta bosamiz. Hozir menda SMS keladi, ya'ni telefoningizga SMS keladi. Qaysi raqamni kiritgan bo'lsangiz, o'sha raqamga SMS boradi.
bu yerde hazır emas yok yuborishni ustiga bosamiz yuborishni ustiga mana dostlar SMS ham keldi yani 844 017. Sizga boshqa SMS keladi yani har bir kiritganingizga har xil SMS keladi raqam maxfiylik va shartlar siyosati bilan tanishib chiqamiz pastga tushamiz boshqa variantlarni ham ko'ramiz va roziman ustiga bir marta bo'lsangiz mana do'stlar ko'rib turganingizdek Google'dan ham ro'yxatdan o'tib oldik eson omon